onasi. Dada qo'limni yuvib keling. To'g'risi ham dadasi. Abdullajon qoladi, Oybek chiqadi. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Abdullajon, tayyorgarligingni qil. Ko'chib chiqasan. Xo'p. Dadasi, bu nima qilganingiz? Ko'char. Necha marta aytganman senga bolalarni biridan birini ajratma deb. Voy, men yomon gap gapirdimmi? Abdullaning ishlari bir yaxshi. Birga tursak hech narsadan qiynalmaymiz. Ey, esi yo'q xotin. Hozir nima qilganingni bilasanmi? Bir o'g'lingni ko'kka ko'tarding, ikkinchisini yerga ko'mding. Voy. Oybekning ishlari zo'r paytda Abdullaga dom oldiruvding. Endi Abdulla bilan yashamoqchimisan? Bir narsani yaxshilab eshitib qo'y. Erkak kishining omadi bilan hazillashma. Undan ko'ra ikkala o'g'lingni ham duo qil. Ikkalasini ham ishlari yurishib ketsin. Men Qoch, yop og'zingni. Sen onasan. Shuni unutma.